Hammalar kelishadi, "Ya Rasululloh, siz Allohning rasulisiz, xotamul anbiyosiz. Alloh sizni yaxshi ko'radi. Ahvolimizni ko'rmayapsizmi? Hozir shafoat qilmasangiz biz qiynalib qolamiz. Bizni shafoat qiling." Shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Men arshni ostiga boraman bitta o'zim" dedilar. O'sha joyda sajda qilaman. Sajdadan boshim ko'tarmayman. Alloh ilhom qilgan hamma hamd sanoda aytaman. Faqat sajdada yig'lab Allohga hamd aytaman, sano aytaman. Lekin uni hozir ham bilmayman. O'shanda Alloh menga ilhom qiladi. O'shanda hamd aytganimda Alloh taolo: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'rang, beramiz, nimani so'raysiz? Shafoat qiling, hammasini shafoat qilamiz. Nimani so'raysiz?" "Ummati ya Robbi, ummati ya Robbi" deb duo qilaman o'sha joyda. Ummatimni shafoat qilishni Allohdan so'rayman. O'sha kuni mana shu shafoatul uzmo bo'ladi. Eng katta shafoat. Payg'ambar alayhissalomga Alloh buyruq beradi. Boring, ummatingizdan xohlaganingizcha shafoat qilib o'zingiz bilan olib keting deydi. Buning uchun biz payg'ambar alayhissalomga o'xshashga harakat qilishimiz kerak.